o'lsang <gülüş> <gülüş> kim <gülüş> yig'laydi ellik to'rtinchi bob muvaffaqiyatga erishish bo'yicha murabbiy top shaxsiy hayotda ishda muvaffaqiyatga erishish va barkamollikning yangi darajasiga ko'tarilishning eng samarador usullaridan biri o'zingizga murabbiy kouch topishdir hayot va biznesda muvaffaqiyatga erishish bu nuqtalarni birlashtirish jarayonidir sizdan talab qilingani boshqa odamlarga yuksak natijalarga erishishlariga ko'mak bergan odatlar usullar va harakat strategiyasini aniqlash hamda ularni izchil takrorlagan holda nuqtalarni birlashtirish agar siz ham ular tashlagan qadamlarni o'sha tartibda tashlasangiz albatta ajoyib natijalarga erishasiz boshqacha bo'lishi mumkin ham emas shaxsiy kouchingiz sizning so'qmog'ingizni yoritib beradi og'ir paytlarda ma'nan qo'llab quvvatlaydi va tajriba hamda xatolarga sarflanadigan yillaringizni tejaydi shaxsan mening bu borada omadim kelgan hayot chorrahasida ikkilanib qolgan onlarim qay tomonga harakat qilishim lozimligini ko'rsatib bergan to'laqonli <imitation> hayot asoslarini o'rgatgan ko'plab ustozlarim bo'ldi deyarli hamisha men bu ajoyib maslahatchilarimning yordamiga tayanardim chunki o'zimni hayratga solgan odamlarga insoniyat tilidagi eng katta amaliy ahamiyatga ega bo'lgan bir savol bilan murojaat etardim kechirasiz menga yordam bera olasizmi va men kimga murojaat qilgan bo'lsam ham biron marta rad javobini eshitmadim aksincha ular o'zlarining hayotiy tajriba va bilimlari bilan bajonidil o'rtoqlashdilar ko'plab murabbiylarim keyinchalik eng yaqin do'stlarimga aylanishdi ularsiz hayotda bu darajaga erisha olmasligim aniq edi Coaching allaqachonlardan beri shaxsiy va kasbiy barkamollikka erishish bo'yicha to'liq dasturlarning ajralmas qismiga aylangan turlicha hayot tarziga amal qiladigan odamlar ijobiy o'zgarishlar va uzoq muddatli natijalarga erishda bu usulning afzalligini bir ovozdan ma'qullaydilar men mamlakatning turli shaharlarida taklif etadigan bir oylik couching dasturi tinglovchisi bo'lgan bir yuqori martabali amaldor o'z dil so'zlarini shunday izhor etdi o'z o'zini barkamollikka boshlash haqidagi kitoblar hayotiy orzularimni aniqlashtirishimga yordam berdi couching bo'yicha sizning dasturingizda ishtirok etganim esa orzularimni amalga oshirish uchun nimalar qilishim kerakligini va bu jarayonda hayotiy uyg'unlikni saqlab qolishni o'rgatdi